assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan kartoshkali hamda ko'katli yumshoq nonchalar tayyorlaymiz juda judayam mazali ayniqsa issiqligida iste'mol qilinsa bahor oylarida juda judayam foydali birinchi bizga qaynagan kartoshka kerak bo'ladi issiqligida bir osh qoshiq sariyog' solib olamiz tuz solamiz yaxshilab ezamiz ichida dumaloqlari qattiq joylari qolishi kerak emas bitta tuxumni solamiz tuxum qo'shganimizdan keyin ham yana yaxshilab aralashtiramiz endi sovutishga qo'yib qo'yamiz endi ukrop kashnich ko'k piyoz kerak bo'ladi ichiga mayda qilib to'g'rab olamiz hammasini katta bo'lib qolishi kerak emas nonlarimiz ichidan yirtib chiqadi bo'lmasam yaxshilab mayda qilib to'g'rab olamiz hamma ko'katlarimizni ko'katlar xohishinlarga qarab albatta kim qaysi ko'katni ko'proq yaxshi ko'rsa o'shanisini ko'proq solishlari mumkin mana kashnichni ham yaxshilab to'g'rab oldik ko'k piyozni ham mayda qilib to'g'rab olamiz hammasini sovigan kartoshkamizga solamiz yaxshilab aralashtiramiz kartoshka bilan tuz solamiz yana ozgina qora muruch solamiz un solamiz un yarim ikki stakancha ketadi kartoshkalarga qaraysizlar unni ozgina ozginadan solinglar birdan ko'p solvormanglar ozgina ozginadan solib yaxshilab bir xil hosil bo'lguncha aralashtirib olamiz endi taxtachamizni yaxshilab unlab kartoshkali massamizni solib taxtachani ustida xamir qilishni davom ettiramiz qo'liani yaxshilab unlabab ustiga ham unlarni yaxshilab sepib qolaveringlar chunki qo'lga yopishadigan xamir bo'ladi zuvalachalarga teng bo'lib chiqamiz kichkina olmadek zuvalachalarga bo'lsanlar yetadi endi zuvalachamizni olib yaxshilab unlab yoyamiz bo'lmasa yopishib qoladi chekkalarini o'rtalarini hammasini bir chekkadan yoyib tovamizni oddiy o'simlik yog'i bilan yoki saryog' bilan yog'lab olamiz nonimizni solib ikkita tomonini qizartirib o'rtacha olovda pishirib olamiz Men ustilariga ham sariyog' surib turdim mazaliroq bo'lishi uchun yana, yana. ham. oddiy o'simlik yog'ida pishirsanla ham bo'ladi hamma zuvalachalarimizni bitta yoyib bitta pishirib olamiz mana ko'rayotgan bo'lsanglar unlab unlab yoyiladi agar unni ko'payib ketsa щеткаda sekin olib tashlasanglar ham bo'ladi judayam unli bo'lib ketmaydi qizib turgan tovaga solamiz yaxshilab ikkita tomonini aylantirib qizartirib pishirib olamiz har bittasini xuddi shunaqa qilib tarelkamizga ko'pchamizga solib olamiz dasturxonga issiqligida tortamiz ayniqsa issiqlik deganda xushbo'y hidlari bilan juda yam mazali bo'ladi ham yeyishli bo'ladi mana yumshoqqina ham yuqqagina nonchalarimiz tayyor yoqimli ishtaha hammanglarga tayyorlab ko'ringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar rahmat